Toshbuloqdan Namangandan kelibdilar. Hali hech narsani bilmaymiz. Mana ikkita hassadalar. Hozir yotqizib ko'ramiz, tashxisni qo'yamiz, muolajani boshlaymiz. Muolajadan keyingi holatni ko'ramiz. Ismingiz kim? Nasriddin. Yilingiz 67. 67-yilda akamiz bo'ldi. O, Beylar nimaga og'riyapti? o, Beylarga nimaga og'riq bor? Og'riqni ko'taribsizda? Mana shu grudnoyda qisilgan. Mana shuni ishi oyoqqa berayotgan. O'yin nima gapirgan xudo bilan. oy. Turamiz. Ha. Lekin oyog'ida bir 40% bosyapsiz a? Boyachi bosolmay turuvdingiz. Umuman qo'yolmay osilib keladi boyaga. Hozir menimcha 40 ham emas 50 ga bosyapsiz. Xo'p, endi bu yog'i xudo xolasa, aloqada bo'lib turamiz telefonda. Bo'ldi. Aloqada bo'lib turamiz. Qolgan gaplarni tushuntiraman. Hali bir telefon qilasan menga. Bo'ptimi? Bir Holat qanaqaligini? soat 6 dan keyin kechki payt telefon qilasan. Bo'ptimi? Xo'p. Yaxshi bo'ling aka. Salomat bo'ling. Glavniyda shunday ko'k silka turibdi, tepaga chiqinglar. Ko'k silka. Xuddi mana shu. Shu orqali shunday Telegramga o'tsalaring, Telegram gruppamizga lokatsiya qo'yilgan, bemalol manzilga kelaverasizlar. Salomat bo'linglar. Podpiska bosmagan bo'lsangiz, bitta tagini bosib qo'yinglar. Podpiska, izohga o'z fikrlaringizni qoldiringlar.